Sinovlarga boydir bu dunyo. Bir kun kelib sabrim to'ladi. Ketar bo'lsam Robbim qoshiga eslaguvchi singlim bo'ladi. Duolarla qo'llayman uni. Inshaalloh baxti kuladi. Birdan issiz g'oyib bo'lsam ham izlaguvchi singlim bo'ladi. Chiday-chiday to'kilib bo'ldim. Dilda ne bor Alloh biladi. Butun dunyo unutar biroq sog'inguvchi singlim bo'ladi. Netay baxtga ortiqcha bo'ldim. Goho chindan alam qiladi. Hamma mendan charcharu, lekin qadrlovchi singlim bo'ladi. Yo'qdir orzu, na bir maqsadim. Hayot gulim bir kun so'ladi. O'lsam bir kun duolar qilib yo'qlaguvchi singlim bo'ladi. Shu mehrla yashayman abad. Shukr meni Tangrim qo'lladi. G'amga to'lsam ko'z yoshim artgan shu mehribon singlim bo'ladi. Goho ota onamdek bo'lib, ba'zan koyib, ba'zan qo'lladi. Farzandimdek bag'rim to'ldirgan shu erkatoy singlim bo'ladi.